Karmana tumanidagi Ziyokor mahalla fuqarolar yig'inida bo'lib o'tgan uchrashuvda yig'ilganlarga mamlakatimizda aholiga ko'rsatilayotgan ijtimoiy xizmatlar va yordamning manzilliligini yanada oshirish borasida izchil chora-tadbirlarning amalga oshirilayotganligi hamda fuqarolarni ijtimoiy himoya qilish tartib-taomillarining bosqichma-bosqich raqamlashtirilayotganligi haqida ma'lumotlar berildi. Jumladan, ijtimoiy himoya yagona reyestri axborot tizimi orqali fuqarolarga pensiya va nafaqalarni tayinlash tartibining elektron shaklda yuritilayotganligi soha xodimlariga qulaylik yaratish barobar jarayonning shaffof va adolatli ketishini ta'minlayotgani ta'kidlandi. Ochiq savol-javoblar tarzida tashkil etildi. Joyida hal qilinadigan savollarga joyiga hal qildik, qolganlarini savollarga javoblar bo'ldi. Fuqarolarimiz ham ancha tushunchaga ega bo'ldilar. Tadbir davomida pensiya hamda ijtimoiy nafaqalarni tayinlash tartibi, fuqarolarning murojaatlari va ularni o'rganib chiqish jarayoni, zarur hujjatlar haqida ma'lumotlar berilib, mahalla faollarining bu boradagi mas'uliyatini oshirish xususida fikr-mulohazalar o'rtaga tashlandi. Muloqot davomida fuqarolarning takliflari ham tinglandi. Shuningdek, aholining pensiya ta'minoti va ijtimoiy nafaqalarni tayinlash yuzasidan qilingan murojaatlarini o'z vaqtida xolisona ko'rib chiqish, bu jarayonda qonunchilik talablariga qat'iy rioya qilish, yangiliklardan sayyor uchrashuvlar chog'ida yurtdoshlarimizni muntazam xabardor etib borish lozimligi ta'kidlandi. Bu kabi uchrashuvlar mahallalar kesimida davom etmoqda.